Erishgan yutuqlarni aloqalashga doir xulosa, taqriz, rezyume, esse, tavsiyanoma va tavsifnomalar jamlanadigan portfolio Qizlar, qanday nomlanadi? eshitmayapsizlar. Baholovchi portfolio. Men aybim bormi? Yana shar bor, oling. Oltinchi javob. Oltinchi savolmi? Siz savolga qaysi javob? Men A javob tanladim. Shoshilib bo'lmasin, zo'r ketayapti. Hop, sharshib turasiz. Men qilaman deyapman. Marhamat. Soat 5da. 5ta bo'ladi. Tabriklaymiz. Demak, Javob to'g'ri edi. javob to'g'ri. Tursin, Sharik, shuni ichiga tursin. Rosa shishirdi, opa. Albatta, katta shishirasiz. Siz qaysi savol dedingiz? Oltinchi savol edi, A javob tanladim. Oltinchi savol A javob. Siz qaramay turingda. Navbatdagi keling. Navbatdagi keling, kim? Aytdim. Marhamat. Javobingiz To'g'ri. Yana ikkita ishtirokchi. Nilufar, Nilufar, Dilrabo. Dilrabo chiqing. Savollarni qabul etamiz. Qizlar, Birinchi savol. Asarda pedagogik qarashlar haqida ko'proq yoritilgan. A javob. Siz A javobga to'xtaldingiz. Shundaymi? Marhamat. To'g'ri. Biz boshqacharoq ketdik. Marhamat. Beshinchi savol, 7-asrning o'zidayoq nuqtalar o'rniga qo'ying debdi. Inson hayotining barcha jabhalarini qamrab oluvchi insonning ijtimoiy huquq va erkinliklarini e'lon qildi. Islom A javobini. Sharshiramiz. Bitta qolgan degan. Yana bitta. Yana ozroq. Yormay qolishim. Noto'g'ri. Noto'g'rilik. Ay, oldi.